Маска bilan. Qizlar, ketdik. Девочки, пошли. Joylashishdi ayajonlarim. Привет. Mazzami sizlarga? Qanday chiqdinglar? Op, yo bismillah. Odam yiqilib ketishi mumkin, bolam, ehtiyot. Orqaga yiqilay dedim rostdan. Farida, yiqilib ketasan, bolam. Ehtiyot bo'l. Ehtiyot bo'l. Buncha chiroyli joy. Вообще. Bosim chiroyli. Ana. O'tirib olinglar. Mazza qilib. Buncha ham oldinglarmi? Mana. Ух ты. Mazzami sizga, Alixon, a? Mazza. Buni man uyda shirinlikdan tiyaman, san bolalaringga qo'shiladi. Shirinlik. Shunaqami? Opalar erkalatadimi sizni? Karishkalar ham olib kelamiz. Ayni Ra'no, Asal qizim, Nargiza, Dildora, Gulmira, Asiya, bitta Robishka, akam, akamlar. Sug'diyona, Odina, Alixon, yana kim? Ayajonim, bu yoqda Faridaxon, Gulrayxon, Adajonim. Hammamiz shu yergamiz. Вообще chiroyli joy ekan. Ana. Qaranglar, daraxtlarni gullagani. Ko'rpachani mana bunaqasidan bunaqasidan soling. Aha, turib turinglar bo'lmasa. Aka, turing. Turinglar. Ya, Asiya sutini ichmasinmi? Voy, chiroyliligini. Nargiz, turishingni qara. Voy, oslam. Gulingga tashigan manilola taratom. Qo'yib yuborish kerak. Qanchalar shunaqa жест? Yo'q. Hech qachon deganda. Buni bir kunda kechqurun tikibdi, qoyil. Zo'r chiqibdi. Mayli. Birinchida bilmasangiz avvalda Usmon. Qani poyezdlar? Poyezd. Samolyot bor. Devam. Mana bir guruh bobongizlar bilan bir joylarga ketyapmiz. Ay, to'polonchilar. Borib qo'yib yuboraman, mazza qilib o'ynaysizlar, xo'pmi? Mazza qilib toza havodan nafas oladigan. Xo'pmi, qizim? Faridochka, o'tirsin.